Keliningiz indinga chiqadi kasalxonadan. Unaqa bo'lsa, bolani menga tashlab keta qol, o'g'lim. Yo, o'zim eplayman, xavotir olmang. Mana, qizim. Eploliysanmi ish qilib? O'tir, ke. Bir kecha hech narsa qilmaydi. Ja bo'lmasa, ertaga ishga ketishimda tashlab ketaman, xo'p, ona? Mayli, bolam. Bo'pti, onam, xavotir olmang. Biz yaxshimiz. Uxlaymizmi? Endi uxlaymiz, a? Ke, abo qilamiz. Xatini bo'lsa endi buni. Hozir, qizim, hozir. Abbo. Bo'ldi, uxlagin, qizim, ertalab ishga borishim kerak. Majlisga kechga qolmayman, xavotir olma. Safiyani uxlatdingizmi? Ha, Safiyani hozir uxlatdim, xavotir olma, onasi. Voy! Bo'pti, qizimiz uyg'ondi. To'xta, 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 to'xta. Yo, bo'ldi. Bo'ldi, abo qilamiz, qizim, bo'ldi, to'xta, abo qil. Iltimos, ishga borishim kerak, uxlagin. Voy! To'xta! Voy, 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 voy. Voy! Uf. Uf. Jim, jim, jim. Yaxshiyam. Shuni kiygizish oson. Mana bo'ldi. Yo, bo'ldi, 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 mana, mana. Ana. Uxladi. Labbay, onajonim. O'g'lim, yaxshi o'tiribsizlarmi? Qiynalmayapsanmi? Qiynaldim. Voy bolam, aytdim-ku olib kelib bergin deb. Savol bersam maylimi, ona? Mayli, bolam, bera qol. Meni ham shunaqa har kuni qiynalib, tunlari uyqungizdan voz kechib katta qilganmidingiz? Nega buni so'rayapsan? Men o'zim shundoq katta bo'lib qolganman deb o'ylarkanman. Men bir kechaga chidolmadim. Siz qanaqa qilib shuncha yil chidagansiz? Ko'zi ko'r o'g'lingizni kechiring. Ba'zida sizga ovozimni baland ko'targanim uchun kechiring.